Ku? A, bilaman, manitki chekish mumkin emas deb yozib qo'yibdi. Mana nima endi? Chorsimi? Kun akadan kelyapsizmi? O'ynang, o'ynang. Kuyov jo'ralar deya nima sovg'a qilishdi? Bachkanalashma. E, men siz bilan to'g'risi mafiya o'ynagan kelganim yo'q. Qizingizni qo'lini so'rab keldim. Xo'p, qizimni beraman. Faqat o'ng qo'lim bo'lasan. O'ng qo'lim bo'lasan, deng. Men unaqa jirkanch ish qilmayman. Nima deganing bu? A, sizni o'ng qo'lingiz qonga botgan, men unaqa ish qilolmayman. A, bo'lmasa chap qo'lim bo'l. A, siz u ishni chap qo'lda ham qilgansiz. Sani oting nima edi? Max ismim amaki. Ittingni otini emas, o'zingni otingni so'rayapman. Yo, rostda Max pasportda. Familiyang nima? Qurbonov. Isming bilan familiyang bir-biriga пошёл deb yuboryapti-yu. Dadam qo'yganda. Rostdan dadang qo'ygan ekan. Ey, pasportni stu. A, biz ishni hal qilaylik. Sanga qizimni bermayman, tushundingmi?